Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Görüvatqanlar Erkin Asiya Radiosu Uyğur bölümünün nəzər proqramısıdır. Mən Alim. Biz bugün Amerika, Avropa Birliği və Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatının Uyğur məsələsində Xitayğa qaratqan güclük besimi və Xitayının bu besimə qarşı elib bağlan hərəkətləri üstə söhbət elib barımız. Biz bu münasibət bilan Dünya Uyğur Qultiyinin müavin rəisi Fərqat Yorunqaş əfəndi bilan Dünya Uyğur Qultiyinin İcrai Komitə rəisi Ömər Qanat əfəndini bu söhbətə alayid təklif qıldıq. Söhbətimiz xoş gəldinlər. Hoş bulduk. Rahmet. Şu düşəm günü, yəni 9-cu ayının 13-cü günü Amerika hökuməti Xitayının 5 çoğ şirkətinə cəza qoydu. Yəni onların mallarını Amerika kirgizishini çəkləydiganlığını bildirdi. Bu 5 şirkətin 4-i Uyğur Avtonom rayonuna joylashgan. Şu bir gündə yana Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatının kişilik hüquq kengişində yığını içilib, bu yığında kişilik hüquq komissarı Michel Bachelet xanım Uyğur məsələsində ciddi köngül bölüyotqanlığını, həm özünün işxanasının Xitay hökuməti bilan söhbət elib beriyotqanlığını, yəni Uyğur rayonuna ziyarət qılıb beriş üçün alayid söhbət boluyotqanlığını bildirdi. Şunun bilan bir gündə yana Avropa Birliği bilan Xitay hökuməti ali söhbət yığını ötküzüb, bu yığında Avropa Birliğinin rəisi, həm Germaniya başqa dövlətlərinin dövlət rəisləri və baş ministri qatnaşdıran bu yığında bu dövlətlər həm də Xitay hökumətinə Uyğur məsələsini bevasitə oturuq qoydu. Həm də bu yığınğa Xitayның vəkili olub Xi Jinping qatnaşqan bolsa, bu Avropa Birliği əllərinin vəkilləri Uyğur məsələsini alayida Xi Jinping'in yüzüge saldı. Gerçi Xi Jinping bundan qarşı Xitay hökumətinin özünün meydan degan bolsa, bu nəydə zor bir gulgul qo'zg'adi. Shuningla men birinchi savolimni Ömər Qanat əfəndi sizdən başlab ketay. Mana shu düşəm kunlar dunyodagi eng qudratli davlat va davlatlar birligi bo'lgan. Masalan, Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı, Avropa Birliği və Amerika birdəklam Xitay hökuməti üstüdən, yəni Xitay hökumətinin Uyğurlarga qarşı elib bağlan ziyankeşlik üstüdən qattiq tədbirlərini qo'llandi və besim elib bağdı. Sizce bunun əhəmiyyəti nədir? Elbette bununki ehemmiyeti çok dünyanınki Xitay karşı Uygurlar karşı Xitay hükümetinin ilip beriyotgan kırgınçılık hareketi de hemmisi birlikte hareket kılış, bir tutaş hareket kılış, tek bir nimeni gösterdi, bir işaretini gösterdi. Çünkü Amerika hükümeti siz diyendek düşenbe günü bu Xitay hükümeti Xitay'ınki 5 çoğun şirketiga, onun 4'i bizimki Şarkı Türkistan'da bir Xitay'ın içil boğan bu şirketlerge bir ceza yol koydu. Bu ceza degen nima deseniz, bu şirketler tarafından işlep çıkarılgan mallarınki Amerika'ya kirişini kat'i çekledi. Bu şirketlerinki bulup mu? Bu bizim vatandaki şirketlerinki mesela paxta mahsulatları, kiyim keçek, onun dikince bu insan çeçidin yasalgan her türlü mahsulatlar, onun dikince bu Xitayning ichki o'zbekistonga shirkatning buningki shu kompyuter zapchastlarini ichiga olgan cho'ng keng ko'lamlik bir jazo bu hamdi iqtisodiy jazo. Xitoyninki haqiqatan Xitoyga bir zarba beradigan, Xitoyni bir o'ylanishga soladigan, Xitoyni iqtisodiy jihatdan qiyinchilikqa uchratadigan bir tadbir. Amerikaning albatta bu tadbirini biz qarşı alımız. Başka devletlerinin bu, şu Amerika'nınki kırgınıdak, şu Amerika'nın ülge elip, şunda tedbirlerini, ulanın ilişini talep kılımız. Bir yaxşı yana bu tedbirlerin bunun bilen lakanmay, tekimi kengeyip mağdırlarının ki işareti verildi. Şu günü mesela şu Amerika'nınki Tamujna idaresinin başlığı Mark Morgan efendim, bu Amerika'nınki Xitay şirketlerine şu Şarkı Türkistan'da Xitay hükümetinin Uygurlar karşı elip beriyotgan bastırış hareketi ve şu Uygurlarni kul çıkılıp işletiş kılmışlara karşı Amerika'nınki birinci tedbiri emas bu dedi. Bu dedi hem ahirki mi bulmaydı dedi. Demek ki bu nime tedbirler küçüyüp manıdı. Onun dikince hem birlikte siz degandek Birleşmiş Dövlətlər Təşkilatınınki kişilik hüquq kengişininki reisininki bu belgen bu kıgan muşunun ile birlikte belgen bayanatı bularınki birbirine bir itiştibalı göründü. Çünkü hem devlet bir hareket kılış mecburiyeti de kıyılatıdı. Çünkü hem o çok oturup çıkılatıdı.
Xitoy hukumatininki Uyg'urlar qarta elib berayotgan qirg'inchilik harakati bütün tafsiloti bilan xalqaroninki ko'z oldiga keltiryotidi. Bütün isbotlar o'ttirib qo'yilyotidi. Shuningga hamda buni mesela eng muhimi mesela Amerikaninki Homeland Security'ninki ministri bu concentration camp deb atadi yani. Yani şu Şarkı Türkistan'da concentration camp'ta mecburi emgek isteniliyotgan Uyg'urlarning kelimesini tilga oldi. Demek ki bu concentration jazo lagerleri meselesi, onundaki Xitoy hukumatininki Uyg'urlar qarta ilib berayotgan siyosininki bir irqiy qirg'inchilik siyosati ekanligi bütün dalilleri bilan, isbotlar bilan o'ttirib qo'yilayotgandiki, buningga bütün davlatlarniki harakat qilish kerak, tadbir elish kerak. Mencha Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Kişilik Hukuk Komitesi'ninki reisininki bayanatı elbette buna karşı almaz. Lakin bu ne vakt buluş gerekti bu? Teşkilagan bir bayanat da şunda da bilmem ben. Bunda olsa Farhad Yorunga Efendi bu Avrupa Birliği uzundan beri Xitoy bilan munosabatdan ayda yaqin bo'lib, hamda Uyg'ur masalasi kelgan chaqda Amerika qaraganda deganda kuchli shaklda chiqmagan. Ama bu düşenbe günü Avrupa Birliği Xitoy orasidagi oliy suhbatda Avrupa Birliği Uyg'ur masalasine ait qattiq shaklda o'tirib qo'yib, Xitoy hukumatining raisi Xi Jinpingni hatto titratdi. Sizningcha bu qitim Avrupa Birliği nima uchun Uyg'ur masalasini bunday qattiq shaklda o'tirib qo'ydi? Albatta, hozir bu Amerikada Uyg'ur kishilik huquq qonunining ma'qullanishi ve bazı Şarkı Türkistan'da ki bastırış hareketlerinde javobgarlik var deb qaralgan bazı Xitoy amaldorlariga qarta embargo qarorining chiqqanligi, mecbur emgak tuzilmadi ba'zi cheklash embargo qarorlarining chiqqanligi keyin bu Avrupa Birliği a'zo davlatlarga bevosita ta'sir ko'rsatyapti. Chunki Amerikaning tashqi siyosati bilan Avrupa Birligining a'zo davlatlarning tashqi siyosati asosiyatga o'xshab. Yani Amerika bevosita ta'sir ko'rsatadi. Hammasi Shimoliy Atlantik tashkilotiga a'zo davlatlar. Uning uchun buningki Amerikaninki bevosita bir aks ta'siri bor Yevropada. Tunji qatim masalan har qatimliq Xitoy bilan Avrupa Birligi o'tirisi, Avrupa ittifoqi o'tirisi o'tkazilgan oliy darajaliklar uchrashida faqat iqtisod masalasi, savdo masalasi asosiy tema bo'lib kelgan. Ya'ni kishilik huquq masalasi nihoyat oz tilga ilingan. Shu sababdanmi bu Avrupa Birligininki Avrupa Komisyonu izchil turda kishilik huquq tashkilotlarininki ig'ir darajada aytishiga tanqidiga uchrab kelgan edi. Ammo bu qatim undaq bo'lmadi. Bu qatim bu 14-sentabr o'tkazilgan bu oliy darajaliklar bu suhbatida uchiq oshkora bu yerda Xitoyga shu Uyg'urlar masalasini uchiq oshkora aniq o'tirib qo'ydi bu yerda. Mesela Avrupa Birliği'ninki Germaniya matbuotları qarag'oqda Avrupa Birliği'ninki reisligini o'tayotgan, hozir reisligini o'tayotgan Germaniyaning bosh ministri Angela Merkel xonim bu yerda. Anandaki bu Avrupa Kengeshininki reisi siz deb o'tgandek Charles Michel efendimle bular tarafidan bevosita yani yuqori seviyede bu yerda Uyg'urlar masalasi o'tirib qo'yildi va Xitoy hukumatidan bir mustaqil tekshirish ümidininki Şarkı Türkistan'a verip bu yerde Uygurların ahvali hakkında erken tekshirish berishini talep kıldı. Bu bizning ait memnun qilgan bir hodisa. Bu hiçbir zaman ko'rilib bakmagan hozirgacha bu yerda yani savdo bilan birga o'xshash bir vaqtning o'zida yani Uyg'urlar masalasiniki bu yerda alohida o'tirib qo'yilishi, yuqori saviyada o'tirib qo'yilishi bu mu Yevropada Uyg'urlar masalasiniki yuqori bir pallaga ko'tarilganligini ko'rsatdi. Ömer Xonal Efendi bu Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Kengeshining oliy komissari yani Michelle Bachelet xonimmi bu so'zda albatta biz Xitoy bilan yana Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonini ziyorat qilish uchun bular bilan so'zlashyapmiz deganni alohida o'tirib qo'yib ketdi. Ham Yevropa Birligimi mustaqil bir tekshirish guruhini avatish kerak, bu Uyg'urlarning masalasini bilish uchun degan o'tirib qo'ydi. Undan keyin Xitoyning tashqi ishlar ministri bayonotchisi bu to'g'risida Yevropa Birligidan kelib ziyorat qilishni qarshi olganligini aytib o'tdi. Sizningcha Xitoy hukumati haqiqatan Birleşken Devletler Teşkilatı bo'lsin yo Yevropa Birligi bo'lsin, bularning vakillarining xolisona berib, o'z orzu qilgan lagerlarni berib tekshirib kelishiga yo'l qo'yish mumkinmi?
Endi birincisi neçe nimani ko'rsatdi bu Xitoyninki masalan shunday bunga ziyorat qilsanglar bo'ldi deb bularga ruxsat berdiganligini, kas qarshi oldiganligini bayon qilishi birinchi Xitoyninki nihoyat ig'ir bir kuchli bir besim ostida qolganligini ko'rsatdi. Ikkinchisi bu albatta Xitoy hukumati bularninki borgan chog'da har turli usullar bilan saxta nimalarni o'zi hammani yassab, sahnani o'zi yassab, o'yinchilarni o'zi qo'yib, uningdan keyin bularni olib kirib ko'rsatishi mumkin degan nima bor. Lekin bu yerda bu birinchi qitim emas, hamda Xitoy hukumatining bir necha qitim bu bo'ldi. Oldingi qitim shunday Avropaning tekshirisi bo'ldi degan, lekin uningki ba'zi shartlari bor. Bu davlatlar albatta o'zlarining shartlarini o'tirib qo'ygan. Biz sen belgilab bergan yerga bormaymiz. Sen ko'rish degan odamlar bilan ko'rishmaymiz. O'zimiz xohlagan, mustaqil tanlagan yerlarga berib ko'ramiz. Shu kamplarni berib, jazo lagerlarni berib ziyorat qilamiz. İnsanlar bilan ko'rishimiz degan chog'da Xitoy buni qabul qilmagan. Mencha bu da qitim qilmada hamda bu davlatlar albatta bu shartlarni oldin muzokara bo'linganligi uchun, o'tirib qo'yilganligi uchun bu davlatlarga biroz yana burunqidan ko'proq erkinlik berishi mumkin Xitoyninki berib ziyorat qilishiga, ba'zi insonlar bilan ko'rishimizga. Bu sirtda ilib berayotgan ham davlatlarniki, Amerika qo'shilib boshqa davlatlarning kundan kunga sonininki ishiyotganligi, masalan, bugun oldik Angliya iqtisod ministrininki bayonotini Mike Pompeo bilan ko'rishgandan keyin, ondan keyin burun hech qanday gap qilmagan Fransiya prezidenti bu Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan siyosatini aybladi. Germaniya Jim To'g'an Germaniya anayt bir harakat var Germaniyanın özüdür. Xalqarada bu hareketler devletler tarafından ilk veriyordu. Amerika elbette bunun da en yetekçi rol oynayatıdı. Başka devletlerin tedbir için başka devletlerin çağırıqtı buluyordu Amerika. Amerika'nın bir yerdeki rolü nayet mühim. İkincisi hem de xalqarada ilk veriyordan Uygurlar tarafından ilk veriyordan hareketler bu devletlerde nurgun olgular, nurgun tesir kozgavat. Mesela mecburi emgek meselesi desek, mecburi emgek meselesi de ötken ayda biz bir hareket başladı, call to action diyen. Bu harekette 70 Uygur teşkilatı bilen birlikte 100'e yakın halkaralık teşkilatla işçi uyuşmaları, kişilik hukuk teşkilatları birlikte hareket kılgan. Bu hareket bağın sırrı kengeyip hazır. 180'den aştı hazır. Muşu ilk harekette koşulgan teşkilatlarınki, onun dikinze markalarınki sani. Hazır bu biz o hareketinki maksidi muş bütün dünyadaki meşhur markalarını ve şirketlerini Şarkı Türkistan'dan bütünley çekinip çıkışını talep kılgan çok. Bu talepler bazıları tarafından kabul kılınatıdı ve bazılar bununla koşulatıdı markalarının ceki. Köp markalar koşuldu hazır. Bir neçe gün keyin biz bununki umumi listesini ilan kılmakta. Demek ki bu onun Xitayga iqtisadi jihatdan siyasi jihatdan hazır bir besim kelyapti. Shuningga Xitoy mushundaq murassa so'zlarni so'zlashga, ularninki ziyaratiga ma'qul deyishga, shuningga rozi bo'lishga majbur bo'lyapti deb o'ylayman. Bu sirtninki besiminingki bir natijasi. Farhod Yo'rinqashev bende bu Amerika başçılarına elbette Uygur meselesiga en ko'ngil bilib amaliy harakat ilib borgan davlat Amerika. Amerika'nın Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo efendi şu Uygur meselesini ve Amerika'nın meselelerini asas kılıp yani Xitoyning Huawei şirketi doğrusida uzun bo'lmagan vaqtda Yevropa O'rta Sharq davlatlarini ziyorat qilib Uygur meselesini alayida o'tirib qo'yib qaytib kelgandan keyin Xitoy hukumati o'zining tashqi ishlar ministri Wang Yi'ni Yevropaga avatdi. Albatta Wang Yi Fransiya, Germaniya, İtaliya, Norvegiya qatorliq bir muncha arab ellerini ziyorat qilib ketgan bo'lsa-mu, nima uchun bu Yevropa davlatlari, Yevropa Birlik davlatlari bu Xitoy hukumatining bu degan gaplariga, bo'lib Uyg'ur masalasida Wang Yi'ning ham Uyg'ur o'quvchilar maktabida hozir xizmat topdi bular degan bu so'zlarga ishonmaydi.
Bu qatim Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yining Yevropa ziyarati intayin maxfiy tutildi. Asosiyatdan xabar qilinmadi. Masalan, ziyorat qilgan munosabatli davlatlar bu vaqtda oldin ushur bermadi. Burun Xitoy tashqi ishlar ministrligi bir Xitoy rahbari bir davlatni ziyorat qilishdan burun oldin ushur beradi, bayonot beradi. Hatto Shanxay axborot agentligi bu vaqtda oldin ushur beradi. Hech bo'lmasa beradi buni. Ammo bundan ayet maxfiy tutildi. Tutulğun için bizim Dünya Kurultayı bu sıkıntımızdan fakat 2-3 gün burun bu Wang Yiningki bu Avrupa'daki 5 devletin ziyaret kıldığılarından haber tarttık. Hem de bunda maxfiy ziyaret kılışınınki sebebini keyin biz öğrendik. Çünkü bilirsiniz bu koronavirüsününki takılış vaziyeti hazır Avrupa'da yığır. Hazır mı yığır? Bunda bir şirayetinin üzerinde bu koronavirüsününki takılış müddeti vakti uzagan süre Avrupa xalqininki, avam xalqininki mi Xitoyga bo'lgan nafrati kundan kunga kuchayib ketib bordi. Nurg'un Yevropa Birligi a'zo ba'zi davlatlarda Xitoy sayohatchilarga Xitoy ko'chmanlariga hujum qilish vaqalari bo'ldi. Uningdan keyin ba'zi davlatlarda, masalan Berlinda, o'sha oldingi hafta bir qancha haftadan buyon ba'zi radikal o'ngchilar shu Xitoyga qarshi namoyishlar ne ötküzde senin bu koronavirüsün takılışırken baş cevapkar Xitay degan asas şuarını götürüp çıkıp bu namaçta devam kılıbatı hazırlıca. Muşunda Xitayga bo'lgan nefret küçüyüvatkan bir mezgilge doğru geldi Wang Yiningki bu Avrupa ziyareti. Şunun için maxfiy tuttu. Wang Yi kelgan vaqtidamiz zaten Berlin'den ait keng ko'lamlik bir taraftan Germaniya hükümetininki koronavirüsününki oldini olish tadbirlari qarshi namoyish oldu. Yan bir taraftan radikal o'ngchilar bu Xitayga qarshi mı? Bir yerde namoyish bo'layotgan bir mezgil to'g'ri keldi. Onun için biz xabar topganki Dünya Kurultayı bo'lishdan darhol mushu Wang Yi ziyorat qildigan davlatlar tashkilotlar Uyg'ur tashkilotlarining darhol safarbarlik keltirdik va nihoyatda qisqa vaqt ichida keng ko'lamlik namoyishlarni uyushtirdik. Wang Yi kelgandan keyin avval Italiyada boshlandi. Italiyada gerçi u yerda Uyg'urlar yo'q, Uyg'ur tashkiloti yo'q, ammo Italiyadagi ba'zi Tibet tashkilotlari, kishilik huquq tashkilotlari tegishli noroziliklarni u yerda bildirishdi. Undan keyin bu Gollandiya ziyarati, Fransiya ziyarati, bu Norvegiya ziyareti, bu ahir Germaniya ziyareti olsun Uyghur teşkilatlarındaki alayda qattiq narazılığa uçurdu. Hong Kongliklar bilan Uyg'urlar, Tibetliklar birleşip turib, keng ko'lamlik narazılık o'tkazdi. Masalan, Fransiyada, Parijda 2 yerda faoliyati bo'ldi Wang Yiningki 2 yerda qo'g'lab berib namoyish qildi Uyg'urlar. Norvegiyada 2 yerda faoliyati bo'ldi. 5 soatga yaqin aşağıdaki qarindoshlarimizni Allah razı olsun 5 soat shu yurib, nega borgan bo'lsa, xabarni olgan bo'lsa, shu suhbat bo'layotgan ekskursiya qilayotgan yerga keyindan qo'g'lab berib, bu yerda namoyish qildi. 9 ayning 1-kuni bu oxirgi qatim Germaniyaga kelgan vaqtida yushirin keldi. U alayda bir o'ringa o'rlashtirdi uni. Qolgandan keyin yana Dunyo Kurultayı tez suratda safarbarlik keltirib Germaniyadagi Uyg'urlarni Yevropa Sharq Turkiston tashkiloti bilan birlashib Ataydan Myunxenda 600 kilometr yo'l yurib kecha hech uxlamay bir 30 odam Berlinga berib bu yerda xataraslik millatlarni qo'g'dash tashkiloti Hong Kongliklar, Tibet tashkilotlari bilan birlashib Germaniya tashqi ishlar ministrligining oldidan qattiq norozilik namoyishi yapmadı. Yani Wang Yi Avrupa ziyaretinde Xudaylik qolgan chashqandek bir vaziyat tushib qoldi. Uningki oxirgi qatam bu Germaniya tashqi ishlar ministrligi Heiko Maas'lar suhbat yapmagan vaqtida bu Germaniya tashqi ishlar ministrligi Heiko Maas'ninki polsiyasi men qo'pol bo'lgan Wang Yiga. Biz matbuotda hozirgacha e'lon qilyapti bu Germaniya matbuotida. Qo'pol muomala qilgan. Uningki sababi nima? Shunda qo'pol muomala qilib ham Xitoy tashqi ishlar ministrligining har bir davlat kap degan olup Uyg'urlar to'g'risida degan so'zlarga ishonmaslikdagi sabab nima? Bu ishonmaslikdagi sabab, ya'ni bu Xitoyning ta'kidlayotgani ko'lim o'qan, yangi narsa yo'q. Masalan, u jazo lagerlarining mavjudligi, masalan, mayli Erkin Osiyo radiosi tarafidan bo'lsin, boshqa mustaqil tadqiqotchilar tarafidan bo'lsin, hozir uning mavjudligi, yangi lagerlarning mavjudligi bu har kun degida xabar qilinib turibdi. Bu oshkorlanyapti. Buni butun dunyo biladi. Bunda bir şirayetning o'zida uning ustiga bu jazo lagerlari masalasi haqida Xitoyninki Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy bu naslni yo'qotish masalasi haqida eng dangliq mashhur dokladni yozgan odam doktor Adrian Zes German o'zi. Uning Germaniyada nihoyat kuchli bevosita ta'sir ko'rsatadi. Germaniya hukumatiga bo'lsin, parlamentiga bo'lsin. Bu bir omil. Bu Xitoyninki o'xshash gapni bozorga silishi, inkor qilish pozitsiyasi, nihoyat yuzini qalin qilib turib, menda yo'q deb turib inkor qilishi hech qanday samimiy taklifni, samimiy tanqidni qabul qilmasligi, bumi bu yerda ba'zi davlatlarning hukumatlarininki saproyini o'g'isini qaynatgan bir masala. Masalan, Gollandiya degan gap ham o'xshash, bizda yo'q, undan narsa yo'q. Uyg'urlar unda baxtiyorlik ichida yashayotdi. Dunyodagi eng
Baxtiyar musulmonlar, Uyg'urlar. Norvegiya degan gapim shu, Fransiya degan gapim shu, oxirgi aytdim ki Germaniya degan gapim o'xshash. İnkar qilish butunlay. Xuddi o'zi Uyg'urlarga baxt saodat olib kelayotgandek ko'rsatib qilgandan keyin bu Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan siyosat butun dunyoga oshkora bo'lib qolgan bir haqiqat. Bunda bu sharoitning o'zida o'zining xatoligini qabul qilish, islohot olib borilganligi haqida va'da berish, u yerdagi vaziyat yumshaganligi, mo'tadil siyosat yurgizilganligi haqida va'da berish u yoqda tursin, aksincha texmi buni inkor qilib, butunlay tubdan inkor qilib. Bundaq bir pozitsiyada bo'lishimi albatta bu demokratik devletlerninki, hükümetlerinki biraz seprayını öldürdüğün noktalarınki bir soğuz gerek de böyleyim. Onda olsa Ömer Kanat Efendi bu 17. sentabr günü Xitoy hükümeti bir aqtaşlıq kitap e'lon qildi. Ya'ni Şinjan Uyg'ur Abdum rayonidagi emgakchilarning haq huquqlari kafolat qilingan degan shaklda. Sizning Xitoy hükümeti nima bo'lib, birdanlam bo'lib Amerika, Yevropa davlatlari birlikda Xitoy hükümetining bo'libmi majburiy emgak masalasini o'tirib qo'yib ayblayotgan bir vaqtda Amerika hukumatining kayni-kaynidan Xitoy shirkatlarini ham Bingtuanni mushu sababdan majburiy emgak sababdan bu jazolagan bir vaqtda to'satdan Xitoy hukumatining bunda bir aqtashlik kitobini chiqarishiga sabab nima deb qaraysiz? Bu savolga javob berishdan burun Ferhat Efendimning so'ziga men bir nima qo'shib qo'yishni xohlayman. Mushu hozir bu Xitoy hukumatiningki Uyg'urlar qarata ilib berayotgan siyosatininki bir irqiy qirg'inchilik bo'lganligi xalqaro jamoat tarafidan qabul qilinishga boshladi. Biz masalan hatto Amerika hukumatiningki bu Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan siyosatini irqiy qirg'inchilik deb bekitadiganligimi hozir matbuotlarda keng doirada munozara qilinyapti. Nurg'un yerda hozir bu Xitoy hukumatiningki ilib berayotgan bu siyosatni genosidda bekitish kerak, qirg'inchilikda, irqiy qirg'inchilikda bekitish kerak degan nima ovoz kuchli chiqyapti. Masalan, hatto o'lish kun 22 shu qirg'inchilik qarshi tashkilot, ya'ni bular cho'ng tashkilotlar, xalqaro tashkilot, shuningga o'xshash 17 dunyoda mashhur atog'liq shu qirg'inchilik haqida salohiyatli 17 mutaxassis birlashib Birleşken Devletler Teşkilatı xat yazıp, Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki alaylı bir komisyon kurup bunu tekşürüşünü, bu kırgınçılık hareketini, şunun ismini onunla koyuşunu, yani çünkü bütün nime şunu gösteriyordu ki Xitoy hükümetinin niyeti Uygur halkını bütünley yeryüzünden yok kılış, şunun bütün Xitoy hükümetinin algan tedbirlerimi şunu gösteriyordu. Xitoy hükümetinin rehberlerinin niyetimi şunun niyet bile amel ikisi birlikte bu kırgınçılık bir hareketini gösteriyordu. Şu kırgınçılık hareketine bekitiş gerekli. Şununla bu dünya elbette bunun bir cevap veriş mecburiyeti var. İkincisi, güçlük bir nime kozgalatkan nime, bayan ben de ötkendek şu mecburi emgek meselesi. Uygurlarını mesela Xitoy hükümetinin niyeti hazır bütün dünyaya aşkar oldu. Xitoy hükümetinin niyeti o bizim hazır kamplarda, ceza lagerlerinde tutturulan 3 milyonluk Uygur'unu koyup veriş bir neçe müddetten keyin öze degendek, yani bularını ben terbiyelegendek ben koyup verdim ve başkalar mesela mektepni tügütüp çıkarıverdi, tügüde çıkarıverdi degendimeler çıktı. Bu undaq bulmağanlığı dünyaya ispatlandı. Çünkü Xitoy hükümeti ulanı niyeti ulanı koyup verişemez. Lagerden çıkandan keyin ulanı karxanalarga, zavodlarga işe orunlaştırıp ulanı 24 saat kontrol astida tutuş, özününki medeniyetinden, özününki örf adetinden uzaklaştırış, şuna okşaş, ulanı asta iritiş, yok kılış, nemsatlıgan öğrenime bu mecburi emgek. Hem ulanı yani bazılarını hiç pul vermezsin işletiş, bazılarına pul versin o pulunun hatta yerimizden azraqını veriş, bu nime ispatlanıp çıkandı ki dünya hem de harap tutmaslığı gerek. Ne vaxt tutmaslığı gerek de harap, ama bu muşu ispatla, muşu paketla dünyanı bir hareket kılışka zorlavatıdır. Şunun gibi bence Avrupa'daki elbette Uygur teşkilatları, başka Müslüman teşkilatlar, ammavi teşkilatlar, mesela özünüz bilirsiniz yakında mesela dünyadaki Müslüman, Hristiyan, Yahudi dini erbapla birleşip bir bayanat ilan kıldı.
işçi teşkilatları bayanat ilan kılıvatıdı. Onundakin Amerika'nınki ilıvatlı tedbirleri var. Bu başka devletlenme hem de bu muşundak bir kırgınçılıkka karab tutulmaslığı gerekliğini başka devletlerine bu bildiriyotidi. Başka devletler bu mecbur kılıvatıdı. Birini deyişke muşundak bir kırgınçılık buluvatkan çağda karab duruş elbette bu aşu cinayetke bir şerik oluştek bir iş. Şununla bence bu Avrupa devletlerinin özü halıgan isteyen neticini alanmayı kaçtı dep oylayman. Unda bolsa Ömer Efendi endi Xitayning abay degandek, yani bu Aqtaşlıq kitabını e'lon qilishga sababi nima unda bolsa? Bu Xitay hükümetininki bir özünü aqlash hareketi elbette. Bu bisimni his qilayotganligi dunyodan. Amerika'nınki ilayotgan tadbirlarininki jazolarninki Xitoyga ko'rsatayotgan ta'siri bu. Bo'libmi bu majburiy emgak meselesida yaqinda shu 280 teşkilat hazır. 280'den başlı teşkilatlar Xitay hükümetininki Uygurlarını kul kılıp işletiş kılmışıga karşı bir halkaralık bir nime kozgudi, kampanya kozgudi. Bu kampanya naiti nimelik galbilik ilip veriyotudu. Künde neçiligen dünyadaki teşkilat, halkaralık teşkilat bu kampanya koşuluyotudu. Hatta şu dünyadaki meşhur markalarımı bu hareketine koşuldu yazır. Bu hareketinin tesiri de nurgun şirketler çekinip çıkışka tayarlanıyordu Xitay'dan. Yalnız Şarkı Türkistan'daki emas bu. Bu Şarkı Türkistan'daki nurgulluğun şirketler elbette Xitay'nınki içki rayonundaki zavutlar, karxanalar bilen çetişti. Onda bolgandaki o karxanalar bilen münasebet kıvatkan şirketler mi bu mecburi emgek Xitay'nınki mecburi emgek cinayetiga çetişlik olap kalıdı. Şunun bilen bu şirketlerninki nurgunu hem de özününki obrazını dünyadaki nimesini qoğdaş üçün bu şirketlerinin köpü bir yerden çekinip çıkışta yarınlayatıdı. Xitay hükümeti bununki bisimini his kıldı. His kılgaçka özünü aqlaş üçün şu aqtaşlık kitabını ilan kılıp dünyanı yani bir aldaşık tırışıvatıdı. Farhad Efendi, bu Xitay çıkargan bu Aqtaşlıq kitapqa sizdingcha bu Yevropadagi Amerikadagi bu şirketler yoki davlat rahbarlari uning ishi nima uni? Rost shunda deb. İşenmeydi, hazırlık vaziyet işenmeydi. Belki burun bolsa işinishi mümkündü. Ama bir yerde yana bir mesele var. Bu Avrupa Birliği 27 devletini terkip topgan. Bu 27 devletin 20'ga yaqinrog'i bir yerde burunqi Varşova anlaşması qaza devletler. Bu hazır hem bu devletlerin yani Şarkı Avrupa devletleri burunqi. Bularninki hazırmı Xitoy bilan bo'lgan munosabati, iqtisodiy munosabatlar favqulodda yaxshi. Bu devletlerin hazırgıcı Uygurlar meselesi hakkında, kişilik hukuk meselesi hakkında hiç qanday bir sada çıkını yok. Çıkını yok. Asasen G'arbiy Avrupa devletleri bunun inkas qaytarıyotidu ve bunun gibi şu G'arbiy Avrupa devletlerideki şirketler mesela. Şu an hazır asasen bu Avrupa Birliği a'zo devletlerinin içinde bu qattiq kuchayotgan Xitoyninki har qanday e'lon qilgan Aqtaşlıq kitobiga ishonmay uni inkor qilib uni tanqidlab kelgani yana G'arbiy Avrupa davlatlari. Bo'libmi keyingi mezgillarda bu Avrupa Birligining parozi hisoblangan Germaniya bilan Fransiyaninki inkosining Xitoyga favqulodda kuchli bo'lishi, qattiq bo'lishi bumi bu yerda Avrupa Birligiga a'zo boshqa davlatlarga ta'sir ko'rsatdi. Hozirgi vaziyatning o'zida, bugungi vaziyatning o'zida bu Xitoyning Uyg'urlarga silayotgan zulmi butun isbotlanib bo'lgan, oshkorlanib bo'lgan, dalillanib bo'lgan bu mustaqil tadqiqotchilar tarafidan. Bundaq bir sharoitning o'zida Xitoyning e'lon qilgan har qanday Aqtaşlıq kitobiga kulibli qo'ydi. Hech bir ishonmaydi zaten. Bunda Aqtaşlıq kitobi zaten Xitoy hukumati yilda 3-4 Aqtaşlıq kitob e'lon qilib o'tadi. Diqqat qiladigan bo'lsak, keyingi yillar qaraydigan bo'lsak. Bunda Aqtaşlıq kitabı işlenmeyi de qarayman. Ömer Kanat Efendi, bu Amerika hükümeti elbette emri hareket bilan Xitoyning rahbarlarini Chen Chuanga qatorliq, Zhou Hailin qatorliq jazo oldi. Uni oz deb Bing Tuanning rahbarlarini, uni oz deb yana Xitoyning bir muncha shu Uyg'urlarning qo'llanmagini ishlatgan shu shirkatlarni jazo oldi. Albatta bu Amerikaning oxirgi harakati emas. Buning natijasini sizningcha Yevropa devletlerimi ergişip Xitoy amaldorlarga Magnitskiy qatorliq jazolarni qo'yishi mumkinchiligi kuchlikmi?
Bence mümkün. Çünkü hazır şu Avrupa devletleri bayanma dep ötkenimdek asta şu Amerika'nınki nemesiga mengwatıdı. Çünkü yakınki özgürüşler şunu gösteriyordu. Angliyadaki özgürüş, Angliyaning parlamenti 150 parlamentler ana birleşip şunu nimani Xitoy hukumatining nimasi ayıpladı. Onun dikinze nurg'unlagan hareketler buluyordu Angliyada. Tashqi ishlar ministrininki bayonotini ko'rdik. Fransiyaning prezidentini bayon deb o'tdim. Bayonoti va Germaniyadagi hareketler, Germaniyadagi özgürlükler siyasetdeki Gollandiyada mesela Gollandiyada hazır şundaq Uyghur kişilik hukuk kanunuga o'xshash bir qonunning Gollandiyada qabul bo'linishi uchun hatto parlamenterlar buni Gollandiyalik parlamenterlar buni o'tirib qo'yyapti. Shuningga mencha bu nima agishudi deb o'ylayman. Uyadagi ya'ni jamoatninki uyadagi shu kishilik huquq tashkilotlarining hukumat sirti tashkilotlarininki uyadagi Uyg'ur tashkilotlarininki Sharq Turkiston tashkilotlarininki mushundaq qonunlarning qabul qilinishida shu davlatlarda mushundaq qonunlarning qabul qilinishi uchun faoliyat elib berishininki natijasi buni ko'rsatadi inshaalloh. Chunki nayt muhim şu Sharq Turkiston tashkilotlarining shu davlatlardagi o'sha parlamentda mushundaq qonunlarning chiqishini haydakchilik qilishi, mushuningga lobbychilik qilishi nayt muhim. Davsa Farhad Yorun Qaşapandi agar Amerika hukumati hozir Amerikada endi bu yil 11-oy saylan bo'ladi. Albatta Prezident Trump bilan demokratik kandidat Joe Biden arasida. Joe Biden taraf bu Uyg'ur masalasiga kelgan chog'da maydonini bildirib, bu bir irqiy qirg'inchilik deb jaga oldi. Hozir Amerika hukumati bu irqiy qirg'inchilikmi emasmi degan masalasini jiddiy o'ylashib, bu to'g'risida balkim pat yaqinda qaror chiqarish mumkin. Agar Amerika hukumati Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan ziyonkashligini irqiy qirg'inchilik deb jaga olsa, sizningcha Germaniya boshliq Yevropa davlatlarimi Amerikaga agishib, Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan ziyonkashligini irqiy qirg'inchilik deb baktish mumkinchiligi cho'ngmi? Bundaq bir ihtimal buludu. Ama ben bayımı dep öttüm. Mesela bu Amerika prezident sayılımıda Biden'ninki, prezident namzatı Biden'ninki kılgan sözü bu Avrupa garip matbuatında çok güçlük bir inkaz kozgudu. Hazırgacha talaş tartışlar to'xtagani yo'q. Şu Uyg'urlarning masalasininki irqiy qirg'inchilik deb atalganligi bevosita ta'sir ko'rsatyapti matbuotlarga, garib Yevropa matbuotlariga. Ammo endi bu yerda biroz Yevropa Birligidan, umumiy Yevropa Birligidan bir narsa kutsak bo'lmaydi. Chunki ba'zi Uyg'ur qarindoshlarimiz aldirab ketib bordi. Bizning savol so'raydiganlar bor Dunyo Uyg'ur qurultiyidan. Bu Amerika hozir qonun chiqardi. Embargo jazolash tadbirlari chiqardi. Xitoy amaldorlariga qarata, Sharq Turkistondagi Bingtonga qarata masalan. Bunda bir sharoitda nima uchun Yevropa Komissiyasi, Yevropa Parlamenti, Yevropa Birligi nima deb Amerika o'xshash darhol bunda bir qaror chiqarmaydi, qonun chiqarmaydi deydigan bir og'rinishim bor endi Yevropa Birligidan. Ammo men boydab o'tgandek bu Yevropa Birligi bilan Amerikaniki vaziyati cho'ng bir farq bor. Sistem jihatdan deymiz. Amerikada siz deb o'tgandek faqat Avam palatasi, Kengash palatasi ikki partiya bor. Cumhuriyetçiler, demokratlar. Ama bu Avrupa Birliği'de 27 devlet var. Bunun 20'ye yakınlarının Xitoy bilan favqulodda yaqin iqtisodiy munosabatlar var. Hemiz kişilik hukuk meselesini o'zini qochirib kelgan devletler. Şu sebeptimi kişilik hukuk nimalarninki tanqidiga uchrab kelgan. Shunga bunun ustiga 27 devletning har birininki veto qilish haqqi var. Veto qilish haqqi bo'lgandan keyin Avrupa Birligining nomida qaror chiqarish intayin tez. Mesela Avrupa Parlamento'nu alsak mı 700 neçe Avrupa Parlamento'nun 700 neçe nefer azası var. Ama bu mu 27 devletninki parlament azalarının bir yerden saylap çıkılgan vekillerin bir yerde teşkil tapkan. Ama bir yerde bizim biraz memnun kıldığını, biraz ümitlendirdiğini, bir yerde küçük devletlerden, Avrupa'daki küçük devletlerden, bütün Avrupa Birliği tesir gösterleydiğin. Mesela Germaniya'daki, Fransa'daki, Angliya'daki bundaki devletlerinki Uygurlar meselesi nayet yüksek seviyede. Mesela Macron'ninki Fransa'nınki prezidenti bir qancha kun burun Uyg'urlar masalasida bevositalik oldi. Bu tarixda hech ko'rilib boqmagan bir hodisa. Merkel 14-sentabr kuni Xi Jinping bilan ko'rishganda yuziga dedi Uyg'urlar masalasini. Bu Yevropa Birligining raisi hozir Germaniyaning bosh ministri.
Bular nəhayət yuqori səviyyədə oturub qılıbatıdır. Bunda bir şəraitinin özüdə bu əlbəttə başqa dövlətlərə təsir göstərir deyə oylayman. Bütün dövlətlərdə umumyüzlük Avropa Birliği'ninki namıda və yoki Avropa Parlamentininki namıda bundaq bir qilish imkoniyati bo'lmasimi, Ömər Qanat deb o'tgandek, ba'zi nuqtaliq dövlətlərə, dünya qurultayını hazır yürgüzüyotgan istiqraratçısı şu. Nuqtaliq dövlətlər bilan bo'lgan aloqani kuchaytirish. Mesela Angliyada bizning büro var, Dünya Qurultayının ofisi var, nəhayət yaxşı işləyotudu və Angliyani mərkəz qilib turib, xalqaro Uyğur xalq sud kollegiyasini qurib chiqdi. U yerda nəhayət canlanıb ketdi. Uningdan keyin bu nimadimi Fransiyadami nəhayət yuqori səviyyaga yetdi. Germaniyadami shundoq. Endi bu yerda eng muhimi bizga bu yerdagi har qaysi dillarga mansub insonlarning bo'libmi Yahudi jamoatlarininki Uyg'urlar masalasida o'zligidan qo'zilib chiqib bir yerde Uygurlar meselesine ilgi çıkışı bu mu bir yerde Avrupa Birliği azad devletlerine qattiq ta'sir qilayotgan parlamentlarga hukumatlarga bevosita ta'sir qilayotgan eng asosiy omillarning biri. Bir yerde mesela biz bilmaydigan Yahudilar chiqib Uygurlarni qo'llab namoyishlarni qilyapti. Angliyada yolg'iz kichik namoyishni qilayotgan Yahudilar bor. Yahudi jamoatlari o'zligidan bayonot e'lon qilyapti, maqolalarni yozyapti. Bunun ait çok önemi oldu deb oylaymiz. Şunu biz az dünya qurultayı kuchimizni chechib etmay, Xitoy bilan yaqin apaq-chapaq bo'lib yurgan kishilik huquq masalasini o'zini qochirib kelgan Sharqiy Yevropa davlatlarini bir chetga qo'yib qo'yib turib, biz asosiy nuqtaliq kuchimizni kuchli davlatlarga, ya'ni butun Yevropaga ta'sir ko'rsatadigan Yevropaning parozi hisoblangan kuchli davlatlarga markazlashtirdik va u yerdagi faoliyatlarimizni jonlantiryapmiz. Oxirgi savol Ömer Bey, bu hozir albatta Uyg'urlarning masalasi, bu Amerika hukumati uchun, Birleşken Devletler uchun, Avrupa Birliği uchun bu nihoyatda Xitoy bilan bo'lgan munosabatga eng chong masalalarning biri bo'lyapti. Hozir Xitoy hukumati mayli bayonot e'lon qilsin va yoki aqtashlik kitob e'lon qilsin, sizningcha Xitoy hukumati shu Amerika, Avropa Birleşken Devletler Teşkilatı boshliq bularninki Uyg'ur masalasiga bo'lgan shu jiddiy ko'ngil bo'lish masalalarini o'zining shundoq diplomatik hareketler olsun ya ki matbuat hareketleri olsun bunu kendi yandıralamdı. Bu mesele hal olmasın durup. Bence bu mesele hal olmasın durup bu akı yandıranması mümkün. Çünkü bulanın kolda ait Avrupa olsun, Amerika olsun, Birleşken Devletler Teşkilatı olsun. Bula bu kuruk gepler bu işe ilgi çıkıvatkan bu için yani sözlavatmalıdır. Bula kollarında ait ispatlı fakitler var. Hem o yerde Xitoy hükümetininki Uygurlar qarta qirg'inchilik elib berilayotganligi haqida şahitlik verdi. Urug' tuqqanlari lagerlarda o'lib ketgan, urug' tuqqanlari lagerlarda azob chekayotganlar şahitlik verdi. Mustaqil gazetchilar, jurnalistlar berib bu yerdan xabarlarni berdi. Mustaqil tadqiqotchilar buni ilmiy jihatdan yani paketlik şekilde ispatlab dunyoga sundi. Hem bununki Xitoy inkar qılalaydigan bir tarafi yok bununki. Xitoy inkar qılalaydigan bu dunyoni bunda ish bo'lmayapti deb ishondiradigan nimasidan o'tib ketdi. Dunyo hozir Xitoy mencha nima desa dunyo buni qabul qilmaydi. Toki Xitoy shu bu masalaga jiddiy orqaga chekinib, Uyg'urlarni shu lagerlarning haqiqatan qo'yib berib, Uyg'urlarning o'z hayatını özleri keçiriş nimesiga yol koymasa, Uygurlar şu erkinlikni vermese, dünya şimdi bununki Xitoyninki oyunlarga kelmaydi deb o'ylayman. Belki özü mecbur olgan, hem deb öte parat mı deb ötdi, bazı Avrupa devletleri var iqtisadi jihatdan ular hamını bilib turib inkar qilyapti buni. Bilmay turib inkar qilgani yo'q. Xitoyninkiga ishinib ketib inkar qilgani yo'q. Musulmon davlatlar va musulmon davlatlarimi Xitoyninki nima qilayotganligini nayt yaxshi biladi ular. Qo'llarida isbotli ma'lumotlar bor. Lekin Xitoyning iqtisodiy manfaatini qo'ldan berib qo'ymaslik uchun Xitoyga qarshi bu ovoz chiqarmay mengyapti. Ammo musulmon davlatlardami harakatlar bor. Bu harakatlar musulmon xalqlar ichida nayt cho'ng harakat qo'zg'alyapti. Masalan, Maleziyada qo'zg'alyapti, Indoneziyada qo'zg'alyapti. Yo'kini masalan UHRP Indoneziyada bir yig'in qildik. U yig'inning nayt cho'ng ta'siri bo'ldi u yerda. Shuningga bence o ilaqa bu dunyoni oldiyalaydigan bir nimadan o'tib ketdi deb o'ylayman. Chunki bugungi dunyo dunyoga o'xshamaydi, hozir global dunyo. Xitoy u burungi o'xshash, Mo'g'uldon davridagi o'xshash ishni etib bo'pti, nima ko'rsam ko'raman. Men tashqi dunyolik qarim yo'q deb, tarki dunyo bo'lib yashay olmaydi. Chunki Xitoyning iqtisodiy butun nimasi bu aloq uchur nimalardan tortib bu
nima bilan chet el bilan giralishib ketgan. Bu global dunyoda. Bundaq sharoitning o'zida Xitoy burun bo'g'izdan vaqtiga o'xshash o'z oldiga undaq tarki dunyo bo'lib yashay olmaydi. Vayron bo'ladi, cho'kidi, bu sistema cho'kidi. Xitoy buningda ansiraglik. Bunda bo'lgandan keyin bu Xitoy qattiq besimni his qilgani uchun bu yerda keyin-keyindan o'zini oqlash uchun oqtash kitoblar e'lon qilishi, to'xtamay so'qildab har qaysi davlatlarni ziyorat qilib o'zini oqlashga majbur qilishi bu yaxshi bir uzilish. Masalan, burun biz o'zimizni oqlaydik. 7-8 yil burun Dünya Qurultayı olsun, siyasi faoliyatchilar. Xitoy bizni terrorist aytdi. Biz terrorist emas. Xitoyning degini yolg'on aqsh ko'kshi deb, 10 necha yil o'zimizni oqlash yo'lida o'tib ketgan. Endi hozir bu vaziyat o'zgarib, Xitoy o'zini oqlaydigan bir holga chiqib qoldi. Nega bo'lsa Xitoy va jazo lageri yo'q, qo'yib berdik, uni qildik, u yo'q, buni qildik, planliq tug'ut degan yolg'on, Adrian Zesning doklad yolg'on deb bir narsa e'lon qildi deb ilishkin. Bütün dokladlarımız yalgan deb maxsus Adrian Zensga hujum qilyapti hozir Xitoy matbuotlari. Bu Xitoyni o'zini oqlaydigan bir holga tushirib qo'ydik. Bu nihoyat cho'ng bir natija. Bu demak, kelgusida Xitoy hukumati cho'qin tiz pukishga majbur bo'ldi, bosh egizishga majbur bo'ldi. Rahmat, Farhod Yo'ronqosh apandi, Umarxonod apandi bugungi suhbatimiz qatnashib bergan. Sizga ko'p rahmat. Hurmatli ko'ruvchilar, bugungi programmamiz bu yerda oxirlashdi. Kelasi hafta ko'rishguncha xushvaqt bo'ling.